Avvalambor assalomu alaykum hurmatli muxlislar, do'st dushmanlar. Mana kecha bir to'yda G'ayratbek Turg'unov zo'r payzolda menga ham yoqib qoldi, shuning uchun hozir iltimos qildim. Saytlarga qo'yaylikmi, muxlislarim eshitsin dedim-da, sizlarga ilindim. Shuning uchun torlarni tayyorman, orqani olib tashladim, orqadagi sozanda ko'rinsin deb mana borish qo'yadigan bo'ldim, boshitdingiz hali. Yani anaqasi atay qipti demeyler, bu hamma ko'rinsin deb qilingan narsa. Marhamat, G'ayratbek Turg'unov mana kechagi ashulani ijro etib beradi sizlar uchun. Marhamat, sizlarga ilindim. Bo'lib ketdik. G'iybatlarga uralashib qoldik bugun. Nafsimiz aqlimizdan ancha ustun. Uyatlarga qolmay desak erta bir kun. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Uyatlarga qolmay desak erta bir kun. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Dost dedikmi, dost közünü uymaylik baz. Dostumuz sal tolup kalsa küymaylik baz. Köpaymakta bunday namart, bunday nakas. Erkeklikten çalgımaylik akeler. Köpaymakta bunday namart, bunday nakas. Erkeklikten çalgımaylik akeler. Ko'p akalar chalg'idilar sahro cho'lda. Bir kechalik sanamlar to'lgan yo'lda. Ko'ngil nima der hamma gap emish pulda. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Ko'ngil nima der hamma gap emish pulda. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Hozir boylarga qiyin bo'lib ketdi. Nimaga? Har so'rab qo'ymasin deb qochib yuribdi-da. Sujoyishlarga. Har so'raymiz gar ko'rinsa sal boy tanish. Bersa zo'rmish, bermasa-chi nomart emish. Qarz bermasa u haromdan topgan emish. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Bersa bersin xudo dastimizga bersin. Har kim halol rizqini o'zi tersin. Bizni suygan suymaganga birdek bersin. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Ha. Yo'qotaylik paxta qo'yishdek odatni. Dollarlarga alishmaylik halovatni. Unutmaylik farz qilingan ibodatni. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Unutmaylik farz qilingan ibodatni. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Biz g'ayratlar ijod qildik xalq kuyida. Ko'nglingizni obod qilmoqlik o'yida. Xizmatdamiz har bir erkakning to'yida. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar. Xizmatdamiz hamma erkakning to'yida. Erkaklikdan chalg'imaylik akalar.
Doğumunu keyin aytib beramiz endi. Doğumunu keyin aytamiz. Yana bir nechta kuplet qoldi? 3 tami? Ha, ko'p. Bizda kelib qolaveradi. Mana g'ayratlari hozir keldi-yu. Shunday-shunday. Xullas, sizlarning nimalarga qarab doğumunu kutib qolamiz. Salomat bo'linglar aziz muxlislar.